Assalomu alaykum yana bir bor. Xullas, azbis turba, temir turba so'ragan akukalarimizga mana bu yerda azbis turbalar kattalarini ko'rib qoldim. Keyin bu yerda yana katta kichik azbis turbalar, keyin tunukalarni narxlari, hozir bir qator shifr bor ekan. Shular narxlarini bir qator sizlarga tanishtirib o'taman. Mana shu turbangiz, azbis turbangiz nechilik bor? 300lik. 300lik deyiladi. Bularning hammasini bir xil 4 metr bo'ladi. 4 metr bo'ladi. Undan uzuni bo'lmaydi. Bir xil razmerda bo'ladi. Mana shu 300ligingizda bir dona bo'y hisoblanadi bular, ya metrmi? Bular dona bo'y. Dona bo'y. Bir donasi nech pul bunaqa? 650 ming. 650 ming so'm bir donasi deyilyapti. Mana yerga kelsak, mana 400ligini ham ko'rib turibmiz mana yerda. 400lik. Mana shu 400ligini bir donasi nech pul bunaqa? 750 ming. 750 ming so'm qilib berasiz. Mana shu yerda bu kimdir so'ragandi, kommentariyada yozib, oxir qilish uchun turbalar ko'rsating deb. Temir turbalarni hali uchratganimcha yo'q. Narxini bilmayman. Mana shu 750 ming dedingiz a? Mana shu 750 ming so'mlik 400lik turbani mana shundayga 2 ga bo'lsa agar 2 ga bo'lsa 2 ta oxir bo'ladi akalar. Oxir qilaman degan akalarga metal juda ham qimmat, u aniq u. Mana shu azbis 750 ming bo'layotgan bo'lsa 4 metr bilmadim, u juda katta pul bo'ladi temirdiki, mana shu azbis ham bo'laveradi. Oxir qilmoqchi bo'lgan akalarimiz mollarni qo'ylarni oldiga mana shuni 2 ga bo'lib oxir qilsa ham bo'ladi. Bu yerda yana nechiliklari bor? Bu ham 400lik, u 300lik, bu 200lik bu. Mana bu 200lik. 180 mi 200 mi bu? 200lik. 200lik turbalarimiz bir donasiga keladigan bo'lsa 300 ming so'm. 300 ming so'm ekan buni bir donasi. Bunisi nechilik aka? Bu 150liklik bu. 150liklik bir donasi nech pul buni? 170 ming so'm. 170 ming so'm. Bu yerda keyin bo'ldi bu yerda. Mana bunisi 250liklik turba, azbis turbalar. Bir donasiga keladigan bo'lsa ekan 450 ming qilib. 450 ming so'm qilib beramiz deyapti. Mana bu 125 liklikmi bu nima? 125 liklik bu. 125 liklikni bir donasi nech pul buni? Buni 150 ming qilib beramiz. 125 liklikni bir donasi 150 ming so'm. Keyingisi bu yerda 100lik aka, 100lik. 100lik bu asosan pechkalarni murlariga bo'ladigan turbalar. Buni bir donasiga keladigan bo'lsa 120 ming so'm qilib beramiz. 120 ming so'm. Xullas kalon mana shu narxlarni hammasini aytdik. Kommentariyada yana yozib, tushunmovchiliklar bo'lsa oldindan tushuntirib o'tib ketaman. Bu yerda bir donasi haqida narxlar aytildi. Yana bir bor aytib o'taman. Bir donasi 4 metr, o'sha 4 metr mana shu nech pul qilib beraman dedingiz buni? 120 ming. 120 ming so'm. 400ligini qancha dedingiz? 750 ming. 400ligi 750 ming so'm. 300ligi 650 ming. 300ligi 650 ming so'm. 125 liklik 150 ming so'm. 125 liklik 150 ming so'm. Xullas bir donasi haqidagi narxlar bular. Har bir dona turbani narxi mana shu siz videoda ko'rib turgan nimalar. Xullas mana shu tunukalar ham bor ekan mana shu xo'zmagimizda. Mana shu tunukani atsinkovka deyiladi bu tunukka. Mana shu tunukani narxi qalinligi narxini bir bor. Qalinligi 633. 33. Birkasi bilan turib taqa. Birkali. Xo'sh, narxga keladigan bo'lsa 48 ming qilib beramiz buni. 1 metri 48 ming so'm. Shuni agar boyagi shifr holatiga cheripitsa deydi, nima deydi? U hammasi ichida qilib berish. O'sha o'shanda ham nech pul dedingiz buni? 1 metr 48 ming. O'sha holatga tushsa ham 48 ming, shundaymi? Hech narsa o'zgarmaydi. Yo'q. Dastavkalar bormi? Dastavka endi o'zlaridan mashina topib beramiz biz. Siz mashina topib berasiz, pulini to'laydi o'zlari. Shunday. Agar siz shifr qilib bermoqchi bo'lsangiz, uzunligi farqi yo'q, nech metr bo'ladi? Xohlagan yerdan kesib beramiz. Xohlagan uzunlikda 10 metr desa 10 metr, 4 metr desa 4 metr kesib tayyorlab beraverasiz. Shunday. Bo'ldi, tushunarli. Yana qanaqa tunukalaringiz bor? 35ligi bor atsinkovkaning. Atsinkovkani mana yerda 35ligi bumi? Ha, 35ligi. Qalinligi 35 ekan. Buni 1 metri qancha buni? Buni 1 metr 50 ming so'm. 1 metr 50 ming so'm. Yana qanaqa razmeri bor aka? 37 bor mana. 37 ning qalinimi bu? Mana birkasini yoqib turibdi. Mana bu yerda. Bu o'zimiz qizinaki. 37 ligi 1 metri nech pul buni? Tak, buning 1 metri 52 ming so'm. 52 ming so'm 1 metri shifr holatida bo'ladimi? Shunday kesib berasizmi? Farqi yo'q. Shunday farqi yo'q. Ha, u 4 ligi ham bor. 4 ligi. 55 ming so'm. Eng qalini 4 lik. 4 ligi. 4 ligi 55 ming so'm deyilyapti. Agar kimda tushunmovchilik bo'lsa yo biram nimalar narxini so'ramoqchi bo'lsalaring, ekrandagi mana shu raqamlarga telefon qilib so'rayverasizlar. Bu akamiz Telegramlari bor. Tushunmagan narsalaringizni Telegramdan so'raysizlar, xohlasa telefon qilib musofirda yurgan akukalarimiz telefon qilishni udobni bo'lsa,
Mesela Telegram'dan yazıp zakas kılıp uğrasılar. Başka yana nimalaringiz bor bu yerda? Rangli tunkalarimiz endikilar xudo olsa, tak tarnov kerakmi, slev, boyaslevmi, hammasi o'shadan chiqib ketadi-da. Tayyor holatiga. Xullas tarnov kerakmi, boyagi tarnovdan tushib ketadigan suvlarga to'rt burchak turbalar, yumaloq shakldagilar, hammasi nima bo'lsa chiqib ketadi-da. Hamma narsasini yasab, sizlar zakazlaringizga binoan yasab beraveradi. Xohlagan razmerlaringda 33 mana bu yerda necha dedingiz? 35, 37, 4lik mana 40lik endi 4lik. Xullas qolgan har xil razmerda yasab berilaveradi. Ranglarimizni xudo xolos kelib qoladi o'sha. Hozir mana bu yerda shifrlarning narxlari bor ekan, o'sha shifrlarni ham sizlarga bir qator tanishtiramiz hozir. Xullas mana shifrga narxi qiziq bo'lgan aka-uka opa-singillarimizga mana shifr keldi hozir. Bir moshin yangi shifr kelgan. Moshinning orqa tarafida avvaldan kelgan shifrlar ham bor. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1000 ta shifr kelib turibdi hozir mana shu yerga. Shunda. Bu qayerda shifri, qaydan keldi? Nurhovus bu, Nuroboddan. Nuroboddan keldi, Nurhovus shifrlari Nuroboddan keldi. Bir donasiga keladigan bo'lsak, nech pul aka bu? 48 ming qilib beramiz. 48 ming so'mdan qilib beramiz, deyapti. Mana bu orqa tomonida ham shifrlar ular qayerdiki aka? Nech xil shifringiz bor umuman sizda hozir? Bu Nurhovus Leader House da aslida o'zi bu. Leader House. Buni 48 ming qilib beraman. Buni 48 ming so'm. Samarqand oladigan bo'lsa shifri bor. Bu qayerda shifri bu? Samarqanddagi bu. Samarqandda shifir zavodi juda ham ko'p aka. Qaysi biriniki bu hozir? Yatra bu. Yatra? Yatra degan zavodmi? Yatra buning donasi nech pul buni? Buning donasi 47 ming qilib beraman. 47 ming. Bunisi qayerdiki? Bu hammasi bir xil bo'ladi, mana shu. Hammasi bir xil, ha? Ha. Yana qayerdiki bor bu yerda Samarqand? Master House bor. Master House? Ha. Xullas qala mana shu ko'rib turgan bo'lsalaringiz, oxirigacha shifr, mashinning usti ham shifr. Endi hammasini bitta-bitta oldiga borib o'tirmasdan o'sha shifrni narxlari qayerdagi qancha? Bu hozir Samarqand Yatra. Yatraniki 47 ming qilib beramiz. 47 ming. Bu Leader House'imizni 48 ming qilib beramiz. Mashinani ustida 48 ming Leader House, Master House'da 50 ming qilib beramiz. Master House 50 ming qayerdagi u? U ham Samarqanddan. Samarqanddagi. Quvasoydakini 53 ming qilib beramiz. Quvasoy qayer u? Quvasoy vodiydan keladi. Vodiyniki. Quvasoy vodiyniki 53 ming so'm. Bo'ldi, sizda 3 xilmi? O'sha 3 xil shifrlari bor aka. Mana shifrlar ko'rib turibsizlar, mana sveji 1000 ta ham keldi. Xullas qolgan olmoqchi bo'lgan akalarimiz mana shu raqamlarga chiqaverasizlar, Telegramdan yozaverasizlar. Sementlaringizni ham bir narxini aytaverasiz. Xullas mana shu yerda sement ham bor ekan, agar hozir juda ham sementni mavsumi aka. Bu qayerda sementi? Bu Jizzax Hoaxing zavodi. Jizzax bir qop 50 kg. 50 kg. Bu zavodga qoplanganmi bular? Zavodga, zavoddan olib kelamiz. Bir qopiga keladigan bo'lsak, nech pul ekan bu? Buni kilosi 820 so'm qilib beryapsiz aka. Kilosini 820 so'm qilib beryapsiz. Yo, qopda to'shni 50 kilami farqi? 50 kilo. 50 kilo. Standart 50 kilo. A, bir qopi nech pul bo'ladi shunda? 42,5 bo'ladi. Bir qopi 42,5 ming so'm bo'layapti mana. Xullas qalon Samarqand viloyati Bulung'ir tumani Mingchinor taxta bozoridagi narxlar mana shular akalar. Xulosa qilish o'zlaringdan. Mana shu raqamlarga telefon qilib, zakaz qilib so'ravorasizlar. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.